Hammaga hello bolalar, assalomu alaykum. Men video ketaman o'ylab, videoni boshlab hamma bilan salomlashib bo'libman ekan. Hammalar uzrasizlar. Biz yangi o'yin to'rttala obunachilar. Sizlar bilan yaxshilab so'rash kerak. Ana salomlashib oldik. Endi biz screenshotdan chiqib olamiz. Chiqib oldik ham. Endi biz boshlaymiz videoni. Yappa Dario ham yana kirib ketdi. Har hozir ekan o'shunday ko'kcha chiqib ketaveradi hamali. Sizlar uchun shuncha qilyapman. Soat qaranglar. 2:20:19 dars qilmasam sizlarga poddesh qilyapman deysam. Darsimni qilib olib keyin video olyapman. Yangi o'yinni sinab ko'rish uchun. Birozdan so'ng ukam ham qo'shiladi. Ukam bilan yaxshilab o'ynaymiz. Qani bo'lmasa qattu. Shundan keyin birozdan keyin ukam qo'shiladi. Mayli biz daraxt olamiz eng birinchi. Va yana bitta narsa. 70-75 deganda what the fuck bilanchilar. Mana biz daraxt chopib oldik. Faqat endi jam qotyapti bir paytlar. Sizlarga sezilmayotgan bo'lishi mumkin. Video kadr 20 fpsda. Sizlarga sezilmayotgan bo'lishi mumkin, lekin o'zimiz PUBG'da 45 fpsga chiqib ketdik. Chunki yangi telefondamiz deb hazillashib turaman. Ayniqsa 20 fpsga chiqib ketgan. Buni biz hali yana video qo'yamiz. O'ramni sindirib o'tirish shart emas. Sizlarga live active post kalasi. Uylar qayerda masalan? Mana uyingiz, mana qo'yasiz. Ko'tingizga chiqdingiz. Bilim bir yemaydimi? Yo, what the fuck? Bir yemaydimi? O'zga po. Yo'q. Qani endi bitta bersak, mana. Mana olsadik. Birozdan keyin mana shu atrofda uy qura olamiz. Telefon qoraligiga ko'p narsa ko'rmayapti. Obanchilar uzr. Yaqin yangi telefonlarda, yangi telefonda kontaktlar qilamiz. Uning uchun siz obuna bo'lishingiz kerak. Bugungi hozirgi videodan 10 ta obunachi kelsa, biz 10 ta TNT portlatamiz. 10 ta obunachi kelsa, 1000 ta TNT portlatamiz. Agar 100 ta obunachi kelsa, 1000 ta 10,000 ta TNT portlatamiz. Shuni his qilyapsizlarmi? Amal tosh qolib olamiz. Mayli, tosh ham qazib oldik. Endi biz toshli kirka va toshli asbob taxtimga tiqaydigan joyim tug'ildimu bozorda bug'ildim deydi-ku. Tug'ildimu versakda bug'ildim. Endi daraxt o'yin quramiz. Ketdik obunachilar. Nafi qotib qoldi. Mayli. Obunachilar, o'ylab qarasam bizga boshida tuxum kerak, juda ham. Biz versagimiz qolib ketdi. Versagimiz oldikmi? Oldik. Endi bunday qilamiz, versayni qo'yib qo'yag'allar. Yasaymiz endi. Mana shu atroflarda uy qurib olsak ham bo'laveradi. Chunki bu qumzona qandaydir menga yoqadi. To'g'ri, qolganlarga yoqmaydi. Bu mashlardan uy qurib olsak zo'r bo'lardi. Versaymiz deydi. Obunachilar, siz obuna bo'linglar. Qancha ko'p obunachi bo'lsa, shuncha ko'p TNT portlatamiz. Masalan, mana shu videodan 10 ta obunachi kelsa, biz 100 ta TNT portlatamiz. Bitta obunachi uchun 10 ta TNT portlatamiz. Bu juda ham yaxshi obunachilar. Hozir 319 ta obunachimiz bor. Bu videoda nechta obunachi kelsa, shuncha TNT portlatamiz. Mayli. Biz nima qilamiz bilasizlarmi? Yo, what the fuck bro deymiz. Lekin unday demaymiz, so'kinamiz. Biz endi ketdik uy qurishga. Yo, what the fuck? Yo, biz mana o'pirdik-a. Buni biz o'pirmadik. Skris emasmiz. Opel.
Mana u. Mayli bizga yuguraylikchi. Pisak ekan odam itmi eshakmi deb o'ylabdi. Qanaqa pisak bu? Qanaqa urmaydim bu? Urar ekan. Banan tushdimi? Maymun ekan. Maymunga nima qo'shilib ketdi? Maymunga qanaqa qildi? Ancha ko'paytirlar ekan. Amal biz uy qurilishini boshladik. Mayli obunachilar. Biz mana uydan ham korpusni qurib oldik. Endi bu yoqni quramiz. Birinchi maroni olib tashlaymiz. Taxminan mashitlardan qo'shak bo'ladi. Endi kiramiz va buni qo'yamiz. Endi biz borib tosh olib kelishimiz kerak. Chunki bizga taxta yetmay qolishi mumkin. Tosh yetmay qolishi mumkin. Mana bu yerda emas. Uyimiz atrofida, ya'ni mashitdan qancha qurib olamiz kichikgina. Faqat toshga olamiz yerdan. Mayli birinchilar, qani bo'lmasa ketdi. U tosh chiqdi nihoyat. Endi yana gazlaymiz. Lapatgan bo'lsa. Endi bular sindiramiz. Pechka uchun tosh, pechka uchun. What the? Bro, nima bu? Ko'mir. O'zi yo'q, pechkaga yoqilg'i topsam esimdan chiqib ketibdi. Mayli bizga farq yo'q, yuramiz ko'mirda. Darcha tushmayaptimi? Tushdi nihoyat. Va yana tushmayapti. Yo, what the fuck? Sindirsiz bir. Ko'mirlarni oldik va endi barcha ko'mirni olib, ularni pishirib va pechkani ham yasab oldik. Endi buni qo'yamiz. Va bizning ko'mirimiz mana va biz nima pishiramiz va albatta nima deb o'ylaysiz? Ya'ni bu endi pishirilishini qilamiz. Ungacha biz o'ynab narsalar, ichi to'la karsallar qurib chiqamiz. To'g'ri bersak, yo'q. Nima? Sen men gap qaytaradigan bo'ldingmi? Tekil o'tirsan, qo'lingni ko'tarib devorga qara. Devorga qara deb senga urib o'ldirib qo'yaman. Mana senga mana deb o'zim. Mayli. Men bolta sindirmam kerak. Birinchi o'yna. Ikkinchi o'yna. Endi hozir bittasi pishgan. Uchinchi o'yna. Ana bo'ldi obunachilar. Obuna bo'lganlar uchun ko'ribsizmi nimalar ketyapti. Shunchalik motivatsiyam ko'tarilib ketyaptiki, hatto tasavvur ham qilolmaysizlar. Shuncha obuna bo'lsanglar, bundan ham zo'r videolar chiqish alomati juda ham katta. Yo, what the? Begemotmi? Bu uradi vallahi yomon qattiq uradi. Qaranglar. Ana uradi hozir qaranglar. Yugurib keladi, uradi. Yomimizga keldirishga qo'ymaymiz buni. Har tomonli fil bu. Bu oldilar bu o'yinni o'ynaganman. Keyin nafik urishasanmi nafik? Bot. Ana bo'ldi ko'ryapsan. Baliq tushadi botdan. Shuni urdim, quvlab urdim botdan. Biz boramiz, o'ynab pishiramiz. Bu pishirilganmi? Ana joystick bo'sh o'tibman ekan. Har joyni o'rganib qolibman. Hamma biz ovqat va toshlar qidirishga ketdik. Bolalar, sizlarga bitta gapim bor. Ben videoni yoqdim deb o'ylab, videoni o'chirib qo'yibman va shuncha narsalar to'pladim. Kechasi bilan tunda iskeletlar bilan gaplashish, qaranglar uni. Yangi Minecraft modim qalay ekan. Yaqin sheydirni qo'shaman. Uni o'stirib bo'lar qaranglar. Obunachilar, buni qayerdan ovqat to'plash? Kayfda ovqat to'plash. Lekin biz bir artefakt videosidan ko'rganmiz. Toshli olamdamida shunaqada oppa qilamiz va 6 ta hozirchalik kesib qo'ysa kerak. Oppa, endi hech nima qilmaydi. Ebat.
Bolalar bu g'alati ko'rinyapti, qaranglar, nafik. Buni uyimni tomga sezaman, nafik. Shuncha bilar terib olaman. Yo, o'laman. What? Bo'ldi, endi buni bu yoqqa qo'yamiz-da, sandiqcha qo'yamiz. Qanida mana oynalarda ham hammasini qo'yib qo'yamiz. Yana biz nima qilmoqchi edik? Ha, bizga juda ham ko'p taxta kerak. Taxta. Bitta, 2, 4, 8 kerak. 8 da endi bo'ladi. Qo'yib bo'lish. But. Bo'lar ekan-ku. Obunachilar bo'lmaydi-sizlar. Odam qo'rqitasizlar. Bo'lmaydi, aka, bekor qurdingiz sizlar. Obunachilar odam qo'rqitib nafik. Nah qo'rqitmaylar, nafik. Biz ham Minecraft video olib turamiz. Menimcha hozir ukam o'zlisi kerak. Birinchi bularni o'stirib chiqamiz. Kottimizga tiqvardik mana uni axir. 10 ta kerak ekan, boya 8 deb hisoblashman. Nimaga adashdim? Obuna bo'lar. Mayli, biz hisoblashimiz nafik. Menimcha keyingi videoda ukam qo'shilib qolsa kerak. Bu videoda qo'shilmaydi. Qaranglar, men bolalar qanaqa ferma qurib tashladim, nafik. O'rmonda yashash hayoti bu. Chik madam chiqibsan-ku bolalar. Hammasi tugadi. Endi buni oddiy bunday qilib chiqamiz. What the fuck? Osilib ketyapti-ku. Bolalar ketmonda olardim-da. Ketmon yo'q. Tashib ketman. Yana temirdan o'qigan mahalla istemak temirdan emas. Desam aldayapman. Obunachilar, biz bugun hozir tom quramiz. Bizga bugun juda ham ko'p zinak kerak. Uning uchun esa taxtalar kerak. Taxtalar chopib kelish juda ham maroqli. Yana mana shunday boltim bo'lsa. Shek madam shek aytgan ekan. Va bitta odam aytgan ekan. Ko'ryapsizlar, men o'zimni Ramazon ko'rsataman obunachilar. Ramazon debman, Akbarxonniki. Ana ko'ryapsizlar, obunachilar. 15 minutlik video bo'lsa, keyin videomiz tugaydi. Yollayman. Hazillashdim. Hozirdan video tugaydi. Obuna bosmaganlar uchun obuna bo'l. O'talar, meni halashmaydi odamlar. Odamlar meni halashadi. Hammaga xayr to'dalar. Nima so'r solmas kerak. Halash. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan men Akmaljon bo'ldi. Hammaga omad. Obuna bo'linglar. Obuna. Mayli. Follow me. Follow. Hammaga xayr. Obuna